Selam. Kıymetli dostlar, hazır dersimiz 5. sınıfta natürmortlarını çizir, mühendis bacarık sertifikası hakkında. Yaş icatkar okutucumuz, mahara dersini bir maçı görüp baha veririz. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Men O'zbekiston tumani Yakkat qishloq 16 maktabda tasviriy san'at chizmachilik fani o'qituvchisiman. Hozir sizlarga 5-sinf sinflarimiz uchun kerakli bo'ladigan natyurmort ishlash bosqichlarini o'rgatmoqchiman. Bizga qog'oz, A3 formatda akvarel bo'yoq, palitra, qalam va shotka, guash bo'yoqlari kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib, natyurmort so'zining ma'nosi, natyurmort so'zi o'zi fransuz tilidan olingan bo'lib, jonsiz tabiat degan ma'noni bildiradi. Ya'ni jonsiz narsalarni tasvirlash ekan. Natyurmort 15-16 asrda Gollandiya va Islandiyada paydo bo'lgan. Natyurmort kishilarga zavq berish uchun yoki o'sha rassomda ichki kechinmalarini ko'rsatish uchun kerak bo'ladi. Demak, o'quvchilarga biz tushuntirishda natyurmortni birinchi uni tuzishda tushuntirishimiz kerak. Demak, naturamiz turibdi. Naturaga qarab turib, birinchi naturani komponovkasini to'g'ri tuzishimiz kerak. Komponovka degani joylashtirish, ya'ni o'sha naturamizga qarab turib o'quvchi yirik detal orqa tomonga, mayda detallar oldingi qismga joylashish kerak. Agar maydasi orqa tomonga o'tsa, bunda o'sha natyurmortimiz buzilgan, ya'ni komponovka buzilgan bo'ladi. Demak, ana shu joylashtirishga e'tibor berilgandan keyin biz o'sha o'quvchilarga birinchi bo'lib qog'oz yuzasiga joylashdan oldin uni o'lchamlarini olamiz. Ya'ni o'lcham olishda birinchi bo'lib qalamimiz, qalam uchki tomonidan qo'limiz o'sha naturaga qaratgan holatda mana shunday qo'limiz boricha ochilishi kerak. Ochilgan holatida naturani o'lchanadi. Demak, ko'za naturamiz ko'za anor va olmadan tuzilgan ekan. Naturani o'lchashda ko'zaga qarab turib qolgan detallarni, o'lchamlarni olamiz. Birinchi bo'lib qog'ozga tushirishda markaz chiziq chizamiz. Ya'ni qog'ozimiz o'rtasida bo'luvchi chiziqni chizib olamiz. Ya'ni bu bo'luvchi chiziq o'quvchilarimga men tushuntirishda bo'luvchi chiziq deganda asosan o'sha mana bitta detal turibdimi? O'sha naturada bitta ko'za turibdimi? Ana shu narsada tenglikni anglatadi bu narsa. Ya'ni o'ng tomon ham chap tomonda ham tenglik ma'nosini bildiradi. Demak, o'q chiziq topib olgandan keyin ko'zamizni o'lchaymiz va ko'zamiz bizga nisbatan o'sha qalamimizga nisbatan qancha turibdi qo'limiz ochiq holatda. Demak, naturani bu kichik detallardan tuzilgani uchun uchga ko'paytirib uni tag qismi, qorin qismi va og'iz qismiga bo'lib olamiz. Demak, ko'zamizda chiqqan kirgan joylarni hisobga olgan holatda, demak, bo'yin qismidan ham alohida chiziqlar o'tkazib olamiz. Endi uni enini belgilashda, eni qismini belgilashda, demak, tag qismi mevamizga nisbatan qancha holatda turibdi, tag qismini belgilaymiz va uni qog'oz yuzasiga o'sha qalamimizni uzmagan holatda, demak, belgilab olamiz. Demak, qalamimiz bilan belgilab olamiz. Endi qorin qismi qancha masofada kelyapti? Demak, buni ikkiga ko'paytirilganda markaz chiziqlaridan o'tkazib olamiz. Qismini o'lchami olinganda bo'yin qismi ko'proq tag qismiga to'g'ri kelyapti va bularni o'lchami o'zaro teng nisbatda olinarkan. Mana shunda endi og'iz qismi nisbatan tag va bo'yin qismiga nisbatan kattaroq kelganligi uchun ularni o'lchamlarini olamiz. Qo'limiz yordamida belgilab, mana ko'zamizni xomaki nusxasi o'zi tayyor bo'ldi. Endi ko'zaga nisbatan mevamiz ko'zani qaysi qismida turibdi? Demak, anor mevasini oladigan bo'lsak, anorimiz ko'zani qorin qismidan ozgina yuqoriroq holatda joylashib turibdi. Demak, buni o'sha qorin qismidan yuqorida joylaymiz va anorimiz ko'zaga nisbatan oldinroqda joylanyapti. Mana shunday holatni belgilab olamizda, demak, anorimizni kattaligini olamiz. Kattaligi, demak, qorin qismiga ozgina ko'zaga kirganligi sababli uyerdan belgilab va anorimizni bor kattaligini o'lchamini olamiz.
Demek mana anorimiz deyam o'lchami xomaki holatda tayyor bo'ldi. Endi olmamiz. Olmamiz anorga nisbatan, ya'ni ko'zani ozgina qorin qismidan pastroqda joylashyapti. Demek bunu ham o'lchamini olsak, qorin qismidan ozgina siljigan holatda joylashyapti. Demek ko'zamizni tag qismi, ya'ni yonidagi nimasi ko'rinyapti yon tomoni. Ana shunday belgilab olmamiz deyam bor nima kattaligini belgilab chiqamiz. Mana xomaki nusxalari tayyor. Demak, stolimizda endi burchak qismlarini ham xomaki holatda tayyorlab olamiz. Endi bularda qorin qismida ko'zamizni qorin qismi avval holatda bo'ladi, ya'ni dumaloq. O'sha mana shu avval holati chiqarilsa, kirgan chiqqan joylarni chiqarishimiz mumkin. Ve o'zimizga ham oson bo'ladi bu. Endi yuqori qismida og'iz tomoni ham albatta avval holatda joylashadi. Ana shunday. Endi biz bu o'sha anorimiz va ko'zamizni xomaki nusxasini tayyorladik va bu chiziqlarni bir-biriga o'zaro tutashtirib chiqamiz. Chiziqlarni va to'qlashtirib yordamchi chiziqlarni o'chirib chiqamiz. Mana ko'zamiz va anorimiz, olmamiz tayyor holatga keldi. Demak, naturmort ishlashda to'r bosqichda ishlanar ekan, o'lchamlar olinadi, to'qlashtiriladi va bo'yashga tayyor holatga kelib, bo'yoqda och rang beriladi va 4-chi bosqichda tugallangan holatga keladi. Endi biz yordam chiziqlarini o'chirdik va natyurmortimizni bo'yashni boshlaymiz. Bo'yashda hech qachon to'q rangdan boshlab bo'yoq bermaslik kerak, sababi to'q rangni ochartirishimiz juda ham qiyin. Och rangni to'qlashtirsak bo'ladi. Demak, ko'zamizning rangi jigarrang rangda bo'lganligi uchun ochroq holatda rangimizni tayyorlab olamiz. Shu joyda ko'zamizda va mevalarimizda tushadigan yorug' soyalar bor. Shu narsaga e'tibor berish kerakki, yorug' qaysi tomondan tushyapti va masalan, olmamizda mana shu joylarida o'sha yaltiroq joylari bor ekan. Mana shu joylarini, yaltiragan joylarini biz ajratib chiqishimiz kerak. Demak, ko'zamizda ham xuddi ana shunday joylarni alohida-alohidadan ajratib chiqsak, maqsadga muvofiq bo'ladi va ishimiz qiyinlashmaydi. Demak, bo'yashni boshladik. Natyurmort janrida Marshkov, Kanchalovskiy, Salimjonovlar juda ham katta ijodiy ishlar qilishgan. Mevalarimizni ham bo'yab olamiz. Demak, oqroq joylari qoladi, ya'ni yaltiragan yorug'lik ko'proq tushgan qismlari qoladi. Olmamizda sovuq, ya'ni ushaydigan qismi bandi tagi jigarrang rangda bo'lganligi uchun petga to'qroq rangda jigarrang beramiz.
kenarımızda ham yorug' joylar qoladi va och joylarni bo'yashni boshlaymiz. Azgina yashil rangi ham bor ekan. Yashil aralashtirib ranglarni bir-biriga kirishtirib olamiz. Ana endi ko'zamizda soya va yorug' joylar, ya'ni to'q qismlarni ajratamiz. Mevalar bir-biriga o'sha ranglari kirishgan bo'ladi yoki pardani rangi ham urgan bo'lishi mumkin. Endi ko'zamizda to'qroq joylar bor, ya'ni olma va anor turgan joylar bizga nisbatan to'qroq holatda joylashadi. Ana shu to'q joylarni ajratib chiqamiz. Natyurmort menga to'g'ridan ko'rinyapti, ya'ni o'tirgan joyiga qarab turib o'quvchini o'tirgan joyiga qarab turib turli xil holatda ko'rinadi. Yondan ko'rish mumkin yoki olmani bir tomoni yo anorni ma'lum bir qismi ko'ringan holatda joylashadi. Hozir men naturaga nisbatan to'g'ri holatda turganligim sababli menga to'g'ri holatdan ko'rinyapti. Olmamizga ham ozgina ana shu ko'zamizda rangi ozgina uryapti va bir-biriga ranglar o'tyapti. Ana detallarimiz bu mevalarimiz quriguncha pardamizni boshlab turamiz. Pardamizni boshqa qismidan havo rangda ekan pardamiz. Bo'yashni boshlaymiz. Palitraga tayyorlab olib pardamiz ham bizga to'qroq va ochroq holatda tovlanib ko'rinadi. Ya'ni pardani buklangan joylari albatta to'qroq holatda bizga ko'rinadi. Mana shunday holatda davom etib, pardamizda shu buklangan va singan qismlari va stolimiz yuzasini chiqarib olishimiz mumkin. To'q joylariga ajratib olamiz va yana mevalarimizni soya yorug'lariga ajratib chiqamiz. Mana ustozlar, natyurmortimiz tayyor holatga keldi. Hatto kamchiliklari bo'lsa, albatta hammalaringdan uzr so'rayman. Mana shu holatda natyurmortimiz tayyor bo'ladi. Mana ko'rishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.